Bugün biz O'zbekiston davlat drama teatri jamoasi Farg'ona davlat universiteti talabalariga, ustoz murabbiylariga, professor dotsentlariga ma'naviy hordiq berish maqsadida tashrif buyurganmiz. Tashrif buyurgan bu ijodiy mahsulimiz Turkiston bolalari deb nomlanadigan spektaklimiz 1922-37 yillarni o'z ichiga oladigan, tariximizda, yaqin kelajagimizda bo'lib o'tgan voqealarni o'z ichiga olgan Turkiston muxtoriyatidan o'qishga Berlinga jo'natilib, ularni u yerdagi kutib olgan taqdiri, qaytib kelgandan keyin kutib olgan taqdiri haqida hikoya qiluvchi ushbu spektaklimizni ayni mana shu yosh avlodni ma'naviy hordiq olish uchun keldik. Bundan maqsad ularni jadid bobolarimiz bilan, jadid deb shu vatan uchun jon bergan, vatan uchun o'zini ko'ksini qalqon qilib olgan har bir insonni jadid deb tushunish mumkin tom ma'noda. Mana shular bilan bir yaqin kelajakdagi avlodlarimiz bilan tanishtirish maqsadida kelganmiz. Talabalarimizni bundan keyingi o'qishlariga, ishlariga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Yaqinda nishonlangan 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan ustoz murabbiylarimizni, professor o'qituvchilarimizni barcha-barchalarini chin yurakdan qutlab qolamiz. Millat boshiga sinov tushgan. Hammamizning niyatimiz kuch ila yetmagan joyga ilm ila yetmoq. Men anglaymanki, Avrupa'da o'qib qaytgan talabalar millat taqdirini sezilarli darajada kuracak. Bir mutaxassis nimalarga qodirligini Avrupa misolida ko'ramiz. Olmonlar ixtiroda ulug'dirlar va biz bu talabalarning de ilmli bo'lib qaytishiga ishonamiz. Bizning asosiy maqsadimiz yoshlarimizga hozirgi kungacha mana shu darajaga erishishimiz uchun bo'lgan oldinda jadidlarimiz qanchalik mehnat qilingani, qanchalik vatan uchun, xalq uchun, kelajak uchun, kelajak avlod uchun qanchalik o'zini fido qilganligini spektaklimiz orqali yoshlarimizga ko'rsatib bermoqchimiz. Ey siz xalq, ma'rifat yo'lida birlash, to'zma, mushtga aylan sen. O'qi va yuksal. Tosh, ko'mir, tuproq kabi vositalardan, kimyo vositalardan, ya'ni benzin, gaz, isitish moylarini hamda grid moylarini chiqarib olmoqchiman. Salom talabalar. Hamza, Sattor, Sattor. Toshkentdanmisiz? Toshkentdan. Xayrinisso va Mariya. Nima uchun o'qiyotganingiz? Bilaman. Xo'sh. Nima uchun? Turkistonga qaytgach, olgan bilimlarimni xalq farovonligi uchun, xalqning ahvolini yaxshilashga ishlatish uchun o'qiyapman axir. Siz bo'lsa hammasini yo'q. Bu haqda butun Yevropa matbuotida bormiramiz. Sovet hukumatini haqiqiy yuzini butun Yevropa ko'rishi kerak. Yuring. Mana bugun biz talaba yoshlar bu spektakl davomida jadidlarimiz tomonidan olib borilgan ma'rifat ishlarini jasoratlarini gavdalantirib berildi va biz yoshlar bu spektakldan o'zimizga kerakli taassurotlarni oldik.